Hammaga assalomu alaykum. Sizlar yana Fazlikjan 001 deganlar. Sizlarga eng qulay va eng oson yo'llanishni aytaman. Bu yo'lanish YouTubedan oson pul topish. Mana bunaqa qizlarga o'xshab велик haydab yurgandan ko'ra YouTubeda turib, просто ko'chalarni olib turib videodan pul topish. Sizlarga birinchi очередь nima скачать qilishni video davomida ko'rsatib boraman. Bu videoni ko'rib bitta like bosamiz. Qani, ketdik. Mana biz творческий studiyaga kirib, mana ko'ryapsizlar, 100 mingtadan ziyod подписчик imiz bor. Mana bu yerda загрузка beryapti. Videolarni qo'yib, mana bu yerdan pul topish oson, qaranglar. 121 dollar уже topilgan, do'stlar. Bu yerda sizlar история ni ko'rsatib boraveraman. Ko'ryapsizlar, hammasi просмотр lar, faqat просмотр pul to'lab beradi. Hozir analitikaga ko'rsataman. Qaranglar, analitikada 14 million, даже ana qarang, 64 dollar shu haftaga topilgan. Shu kungacha mana число si ham yozilgan, 17 avgustdan 14 oktyabrgacha. 4, 5 dollar, 7 dollar, 8 dollar. Mana sizlarga aytib borgandek, xuddi mana shu holat творческий studiyadan kirib, любой pul. Mana sizlarga ishonarli bo'lgani uchun скрин video qildim. Bu hech qanaqa montaj emas, sizlarga jonli video ko'rsatib, sizlarga hammasini ko'rsatib boryapman. Bu degani sizlar menga ishongan holatda menga hech qanaqa pul tashlab berishlaringiz kerak yo'q. Просто sizlar mana shu videoga like bosib, bitta kommentariy yozib qo'ysangiz bo'ldi. Sizlarga holi mana bunaqa Krem Blues'da Taxo Paxo yoki mana bunaqa sparkchalardan sizlarga ham nasib etadi, jigarlar. Bizani videoni ko'rib oxirigacha bosib turamiz, do'stlar. Oddiygina yo'llarni olib, xohlasangiz mashinalarni, xohlasangiz gullarni, xohlasangiz daraxtlarni, любой narsani olib faqat просмотр ga pul topish mumkin. Sizlarga eng oson yo'lini keyingi videolar o'rgatib boraman. Meni kuzatib boring va like bosing.